İmam Ebu'l-Hasan el-Eş'ari rahmetullahi aleyh. Ebu'l-Hasan Ali ibn İsmail el-Eş'ari rahmetullahi aleyhinin nesepleri uluğ sahabi Ebu Musa el-Eş'ari radiyallahu anhu'ya barıp takıladı. O kişi Bağdat'ta yaşayıp o şehirde 324. Hicri senede vefat etkiler. Ebu'l-Hasan Ali ibn İsmail el-Eş'ari rahmetullahi aleyhi dastlab Mu'tazililerinin başlığı Ebu Ali Cibai'den ders algan ve kezi kelib o'zi ham Mu'tazililerge baş bo'lgan. Keyin tavba qilib Mu'tazililerge karşı bo'lgan. Ularning ayblarini fosh qilgan ve Ahli Sunna ve Cemaa'nin imamı bo'lishga erishgan. Bu zatını evvela Mu'tazililerden bo'lib qolishiga asosiy sabablardan biri o'sha paytda jamiyat, muhit, shart-sharoit, xosatan bu zatını yaşagan joylaridagi holat shuni taqozo qilar edi. Chunki Abbosiy xalifalar taxt tepasiga chiqishib, ular Mu'tazililarni qo'llab-quvvatlab, o'sha paytda Mu'tazililar saroylarni ham egallagan bo'lganligi uchun barcha rasmiy joylarni ham egallagan bo'lganliklari uchun o'z-o'zidan Mu'tazililik mazhabi, aqidaviy mazhabi keng tarqalgan. Rasmiy madrasalarda, o'quv markazlarida darslar berilgan. Sansanoqsiz bu Mu'tazili e'tiqodini ulamolari faoliyat yuritgan. Shuning uchun dars halqalari bo'lsin, madrasalar bo'lsin, masjidlar bo'lsin, qayerlarda dars beriladigan bo'lsa asosan Mu'tazili e'tiqodiga muvofiq bo'lganligi tufayli shart-sharoit taqozosiga ko'ra Imom Ash'ari rahmatullohi alayhi ham boshida ana shunday e'tiqodda bo'lib ta'lim olganlar. Keyinchalik esa buni noto'g'ri ekanligini tushunib yetib Ahli Sunna va Jamoa e'tiqodiga o'tganlar va unda ijod qilib o'z mazhablariga ham asos solganlar. Imom Ebu'l-Hasan Ali ibn İsmail el-Eş'ari rahmetullahi aleyh Ahli Sunna va Jamoa aqidasi bo'yicha bir necha kitoblar yozgan. Ulardan ba'zilarini eslab o'taylik. Birinchi Maqolatul Islamiyyin. Imom Ebu'l-Hasan Ali ibn İsmail el-Eş'ari rahmetullahi aleyh o'zlarining bu kitoblarida Ahli Sunna va Jamoaning aqidasini bayon qilib bergan. Ikkinchi Al-Ibona kitoblari. Bu kitobda Ahli Sunna va Jamoaning mazhabi Imom Ahmad ibn Hanbalning qavullari asosida bayon etilgan hamda Mu'tazili va Jahmiylarga raddiyalar qilingan. Uchinchi Risalatun ila ahli sagr. Mazkur risolada Imom Ebu'l-Hasan Ali ibn İsmail el-Eş'ari rahmetullahi aleyh Mu'tazililarga ma'lum bir masalalarda raddiya qiladi va o'zining Imom Ahmad mazhabida ekanini bayon etadi. Ushbu joyda e'tibor beradiganimiz o'zlari mujtahid bo'lib e'tiqod bo'yicha bir mazhabning asoschilari bo'lishlariga qaramasdan Imom Eş'ari rahmetullahi aleyh o'zlarining fiqh borasida, aqida borasida Imom Ahmadning mazhabida ekanligini bayon etganlar. Demak, bizlarga ham shu o'rnak, namuna ibrat bo'lsinki, dunyodan olgan allomalar ham o'zlaridan avval o'tgan, o'zlaridan yuqori sanalgan mazhabga asos solgan buyuk mujtahid allomalarning yo'llarida, mazhablarida yurishlikdan orqinmaganlar. U mazhablarga qarshi kurashish emas, balki u mazhablarni qo'llab-quvvatlab mazkur mazhabga tegishli bo'lgan kitoblar ta'lif etib, xalqqa tarqatganlar va ta'limotlarini dars halqalarida ham yetkazganlar. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, ba'zi bir davrlar, xosatan hozirgi bizning davrimizda ham o'zi birorta kitobni boshidan oyoqgacha o'qimagan, biror ustozning qo'lida tartiblik, rejalik asosida ta'lim olmagan holatda mazhabga qarshi kurashishni e'lon qilishadi. Mazhabga qarshi to'planib olishib,
ommaviy go'yoki norozichiliklarni e'lon qiladi. Mazhab haqida har xil bo'lmag'ur fitna, fasod gaplarini, visir-visir tuhmat va bo'xton gaplarini tarqatishlikni o'zini sharafli vazifasi deb biladiganlar ham yo'q emas. Ana shular ko'proq kitob o'qisalar, yaxshi ustozlardan ta'lim olsalar, hech bo'lmasa mana shu Imom Ash'ari rahmatullohi alayhini ko'pgina e'tiqodiy masalalarni ular ham oladilar. Mana shu zot aynan Ahmad ibn Hanbalning mazhabida ekanliklarini o'zlari bayon etishlari, e'tirof etishlari, kitoblarda yozib qoldirishlari juda ham katta ibrat namuna bo'lsinki, toki mazhab birlik ramzi. E'tiqodiy mazhab bo'lsin, fiqhiy amaliy mazhab bo'lsin, bu birlik, ittifoqchilik ramzi, rivojlanish, taraqqiyot omili. Aynan Alloh taolo rozi bo'ladigan ahli sunna val jamoa e'tiqodiy mazhablari mana shunday sharaflik martabaga, darajaga erishgan desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Abul Hasan Ali ibn Ismoil al-Ash'ari rahmatullohi alayhi o'zining mazkur 3 kitobida oyat va hadislarni ta'vil qilish yo'liga o'tmaydi. Salaf ulamolari, xususan Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhining yo'llarini tutadi. 4-chi kitoblari Al-Lama' Imom Abu Hasan Ali ibn Ismoil al-Ash'ari rahmatullohi alayhi o'zining bu kitobida avvalgi 3 kitobidagidan boshqacha yo'l tutib, aqliy dalilga ham e'timod qiladi. Shunday qilib u kishi bu kitobda salaf ulamolar yo'lidan emas, keyingi ta'vil yo'lini tutganlar izidan boradi. Bu keyingi holatda ta'vil yo'lini tutib, xalaf ulamolarni izidan borishliklariga ham sabab o'sha davrning shart-sharoiti muhiti bo'lgan. Avvalgi davrlarda har xil aqidaviy firqalar ko'payib ketmaganligi tufayli tortishuvlar, raddiya berishlar, mutashobih oyatlarni ularga ta'vil qilishliklariga hojat bo'lmagan. Keyinchalik borib-borib shunday adashgan firqalar paydo bo'ldiki, ular Alloh subhanahu va taoloni jism sifatida ko'radigan bo'ldi. Alloh taologa tuhmat sifatida qanchadan-qancha narsalarni e'tiqod masalasiga qo'shishdi. Oyatlarni ta'vil qilib odamlarni yo'ldan adashtirishga harakat qildi. Ana shunday paytda ahli sunna val jamoa ulamolarining eng mashhurlaridan biri Imom Ash'ari rahmatullohi alayhi ham majbur bo'ldilarki, adashgan firqalarga javob o'laroq ular ta'vil qilgan oyatlarni haqiqiy ahli sunna val jamoa e'tiqodi bo'yicha qanday ta'vil qilinishini ko'rsatib, dars qilib, kitoblarga ta'lif qilib, xalqqa yetkazib qo'ydilar. Demak, sharoit taqozosi shuni talab qilganligi uchun ular keyingi xalaf ulamolarini yo'llarini tutib, oyati karimalarini, Alloh subhanahu va taoloning ba'zi bir sifatlarini ta'vil qilish yo'liga o'tganlar. Imom Abu Hasan Ali ibn Ismoil al-Ash'ari rahmatullohi alayhining hayotlari va mazhablarni chuqur o'rgangan ulamolardan Shayx Muhammad Abu Zahra rahmatullohi alayhi quyidagi xulosalarini qiladilar. Qur'oni Karim va hadisi sharifda kelgan aqidalarni olgan va tushuntirishning barcha uslublarini qo'llagan. Tashbihga oid oyatlarning zohirini, sirtqi ma'nosini olgan, ammo tashbihga o'tmagan. U Alloh taoloning bandalarining yuziga o'xshamagan yuzi va u zotning maxluqotlarning qo'liga o'xshamagan qo'li borligiga e'tiqod qilgan. Aqoidga ahod hadislardan hujjat keltirgan. Ahod hadislardan hujjat keltirishini o'zi aslida aqida masalasi bo'yicha albatta oyati karima yoki mutawatir hadisi shariflar bo'lishlari kerak. Mutawatir hadisi sharifni darajasi oyatdan keyingi o'rinda turadigan holat. Shuning uchun aqida masalasi insonning e'tiqodiga tegishlik masalalarning majmuasi bo'lganligi tufayli bu borada hamma hadislarda ham hujjat qilib keltirib bo'lmaydi. Lekin Imom Ash'ari rahmatullohi alayh ahad hadislarda ham hujjat sifatida keltirganliklarining sababi o'sha ahad hadislar jamlanib borib ma'nan mutawatirlik darajasiga ko'tarilgan o'ta kuchli hadisi shariflar sahih hadis sharhlar bo'lganliklari tufayli ba'zi holatlarda ahod hadislardan ham hujjat keltirishga o'tganlar.
ahli havoning barchasidan mu'tazililardan chetda bo'lgan. Abul Hasan Ali ibn Ismoil al-Ash'ari rahmatullohi alayhining maktabi o'rtacha va mu'tadil mazhabdir. U kishi aqidalarga dalil keltirishda ham naqldan ham aqldan istifoda qilgan. Abul Hasan Ali ibn Ismoil al-Ash'ari rahmatullohi alayhi Qur'oni Karim va hadisi sharifda kelgan Alloh taoloning uning rasullarining va oxirat kunining vasflarini sobit qiladi. Aqliy va mantiqiy dalillarni hujjat qilib keltiradi. Shuningdek, u kishi falsafiy masalalardan ham foydalangan. Chunki Abul Hasan Ali ibn Ismoil al-Ash'ari rahmatullohi alayhi mu'tazililar, faylasuflar, tarmatiylar, botiniylar, rofiziylar va boshqalarga raddiyalar qilgan. Bu ishda esa o'shalarni qanoatlantirish va ziddilariga dalil keltirish lozimdir. Demak, yana takror etamiz, sharoit taqozosiga ko'ra Abul Hasan al-Ash'ari rahmatullohi alayhi yuqorida zikri o'tgan har xil adashgan toifalarga raddiya berish uchun ular o'rgangan falsafiy fikrlarni ham g'oyalarni ham o'rganishga majbur bo'lganlar. Mantiq borasida ham juda chuqur ilmni o'rganishga majbur bo'lganlar. Chunki oddiy xalq, insonlar shu darajadagi nafaqat oyati karima, hadis sharifda keltirilgan dalillar, balki mantiqiy dalillar bilan ham ularning ko'ngillarini ovlab qo'yish mumkin. O'sha paytda qarmatiylar, jahmiylar, mu'tazililar, ravofizlar va yana boshqa adashgan toifalar mantiqdan misol keltirib, falsafadan misol keltirib, insonlarning qalbini zabt etib qo'yar edi. Ularni o'zlariga moyil qilib qo'yishar edi. Natijada minglab, balki millionlab insonlar ularning go'zal so'zlariga, zohiran go'zal da'vatlariga, aytayotgan gap so'zlariga, jumlalariga, keltirayotgan misol, dalil va hujjatlariga mahliyo bo'lgan holatda o'zlari yo'lda adashganligini bilmay qolar edi. Shuning uchun ham Imom Ash'ari rahmatullohi alayh ularning ana shunday keltirayotgan zohiran ajoyib bo'lgan hujjat va dalillarga qarshi undan-da ajablanardik, undan-da go'zal mantiqiy dalillar, hujjatlar keltirishga majbur bo'lganlar va bu narsani uddasidan chiqqanlar. Shu sababli juda ham ko'plab insonlarni to'g'ri, sof ahli sunna val jamoa e'tiqodi bo'yicha ibodat qilib yashamoqligiga o'z hissasini qo'shganlar.